ve İsmail Oğuz. Hayrat Türk Otestik. Babacan beni istedim. Sızıki Abbas Mekan. Sizga aytmoqchiman, assalomu alaykum. Ro'para-ro'para bir haftadan keyin sizlar bilan aynan shu kunda didorlashib turganimizdan juda ham xursandmiz. Ruxsor teleradio kompaniyasi Sarpal stand-up ko'rsatuvi yana bir bor assalomu alaykum. Navbatdagi ishtirokchi Namangan viloyatidan tashrif buyurgan ajoyib bir qiziqchi so'z ustasi Iskandar Hamroqulovning shogirdi Doniyor Ismoilov Guldiro Asqardan iloq. Ismoilov. Namangan bittagina. Rahmat. Keling. Avvalambor assalomu alaykum. Mana shu yerga yig'ilgan aziz do'stlar, bizni kuzatib turgan barcha-barchaga. Sarpal stand-up sahnasida men sizlar bilan Doniyor Ismoilov. Rahmat. Bu endi Doniyorbek Namangandan kelib qopti deb akamiz chaqirdilar Namangan. Endi bu bolaning gaplariga bir kulib, endi fatishga qilib turaylik. Endi bu bola birinda sahnada gapirganda bir kulib, har gaplariga qarsaylarni cholib. Har gapirgandaligi ustoylarni, sivsolarni chop turaylik degan xayol kelmasin. Xolagan o'rtoqlar kulinglar, xolamaganlar bemalol xomray o'tiraveringlar. Chinni dazmollash mumkin, ammo yuzni dazmollab bo'lmaydi. Ziqna odamlar bor ekanda o'zi hammamiz ularga uchratgan bo'lsa kerak deb o'ylayman. Aka ziqna odam uyga borib qolmiz mehmonga. Endi rostdan haliga ziqna ekanda endi uyga kirsak kelinglar, ey mana mehmonlar kutuvdik o'zi. Ha, shularga boshimiz qaramaydi. Qani kelinglar, kelinglar o'tiringlarchi deb uyga kirib bordik. Endi 3-4 kishi kirib bordik. Kirib olganda qani voy mehmonlarga narsalarni olib kiringlarchi deb olib kirib dasturxonlarni endi to'ldirib qo'ydi. Pista edi, bodam edi, banan, non, hamma narsa bor. Endi pistani ko'rib pista choqimiz kelib qoldi deydi. Ha, pista choqarganmizda deb endi qo'limizni uzatamiz desak, ha, pistadan olinglar. O'p, pistani qimmatlab ketganini qarang, 180 ming deydi bozorda. Zo'rg'a uyda mehmonlar bor deb, hali o'g'limga krossovka olib bermoqchi edim. O'shani puliga 80 mingda oldim, oling deydi. O'shani gapini qarang. O'sha gapdan keyin yeysiz men. Ziqna odamni uyga mehmon kelibdi-da. Ziqna ekan-da. Haliga endi odobsizlik bo'ladi, mehmonni oldida haliga olib kelgan narsasini, yeydigan narsasini sarf xarajatini ko'rsatlik odobsizlikka kiradi-yu aka. Haliga mehmonlarni oldida cho'ntagidan bitta tangani chiqarib, mana o'g'lim mehmonlar kelib qolishdi. Haliga kurs pulingizni puli edi. Mehmon kelishdi, endi narsa olib berishim kerak-da. Borib go'sht olib keling, bir mehmondorchilik qilamiz mehmonlar bilan. Boring o'g'lim, go'sht olib keling. Desa o'g'li ham xo'p bo'ladi dada deb bozorga borib, haliga pulni ko'rsatib, haliga qassobchiga, mana dadam pul berib yubordilar. Bir kilo taliq go'shingizdan berar ekansiz desa, haliga qassob ham olib, "Iye, men sizga bu pulingizga asaldek go'sht beraman." Desa haliga bola o'ylab qopti, "Iye, ano asal go'shtdan arzanu, ham shirin." Haligi pulni olib asalchini oldiga boribdi. "Mana, dadam pul berib yubordilar. Asalingizdan berar ekansiz." Desa haligi asal purush ham, "Ey, men bu pulingizga sariq yog'dagi asal beraman." Desa yana o'ylab qopdi. "Iye. Sariq yog' asaldan arzanu, ham shirin. Ey, pulni bering." Sariq yog' purush oldiga boribdi. "Mana, bir kilo sariq yog' berar ekansiz. Dadam pul berib yubordilar." Desa haligi sariq yog'chi, "Ey, men bu pulingizga suvdek tiniq sariq yog' beraman." Desa yana o'ylab qopdi. "Iye. A suv uyda bor." Pulni olib qaytib kelib dadasini oldiga kelib bo'lgan voqeani aytib, qaytib kelaverdim dada desa, "Maladesi o'g'lim, ota o'g'il, ana endi menga o'xshabsiz o'g'lim, barakali, lekin bitta ishchi chatoq qilibdi-da o'g'lim, nima qilaman dada desa, shuncha yerga borib, bozorlarga borib, ana to'plingizni, kovushingizni, oyog'ini yemirganingiz qolibdi-da bolam, desa, xavotir olmang dada, mehmonni kovushini kiyib borib keldimdir biz." Harbiy xizmatga borganlar bormi ichimizda? Borsizlar, lekin men bormaganman-u. Harbiy harbiy xizmatga, harbiy xizmatda endi haligi askarlarni terib qo'yibdi komandiri. "Rota tekislan, roslan, so tekislan, roslan. Hop, o'rtoqlar, ichimizda san'atni kim yaxshi ko'radi? Kim san'atga qiziqadi? Bir qadam oldinga tursa, haligi to'rttasi san'atga qiziqar ekan. Men" deb hali chiqsa, "Yaxshi. Mana shu san'atga bo'lgan fidoyiligiga gap yo'q. San'atni yaxshi ko'rganinglarga gap yo'q. Mana bu pianinani 6-chi etajga olib chiqinglar" debdi. Majbur endi haligi pianinani ko'tarib bir-biriga qovoq tumshiq qilib haligi zo'rg'a birinchi etajdan ikkinchi etajga, ikkinchi etajdan uchinchi etajga zo'rg'a chiqib qo'ysa haligi bitta sherigi, "O'rtoqlar, menda ikkita xabar bor" debdi. "E, qanaqa xabar? Bittasi yaxshi, bittasi yomon." "Sa o'zi ezilib ketdik yomon edi. San'at yaxshi ko'raman deb o'zi yomon bo'lib ezilib. Yaxshidan boshlachi." "Sa va nihoyat biz 6-chi etajga yetib chiqdik. Sa biz ham ko'rmasmiz" debdi sheriklari. "Biz ham birinchi, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi uni sanab kelyapmiz. Yomoni nima?" desa, "Yomoni adashib boshqa patizga chiqib qo'yamiz" deb ko'tarib. Men doim o'ylaymanki, menda bor odatlar sizlarda ham uchrab turadimi? Ana yogurt ochganingizda birinchi bo'lib qopqog'ini yalab qo'yasizlarmi?
Taqib olaling sizlar ham. Ana yerda burchakda yurganingizda bir xil shakllarda yurishga harakat qilib ko'rasizlarmi? Eshikni qulflab, eshikni qulflamaganingizga ham ishonmasam bir hali tortib ko'rasizmi yana? Bo'ladi shunaqasi. Eng qizig'i hali yotoqxonangizni chirog'ini o'chirib, kravatingizgacha telefoningizni fanarni yoqib yuborasizmi? Sizlar ham chirat turadim shunaqasi. Uydagilar bor dorixonaga deb dorixonaga jo'natib yuborishsa hali aytgan dorilarini nomini takrorlab aptekaga kirgandan keyin esingizdan chiqib qoladimi? Sizlar shunaqa bo'ladimi? Ha, mashina meni ketyapsiz yo'ldan yami katta yami chiqib qolsa hali mashinani o'zini olib qochish o'rniga rulni ushlab o'zingiz olib qochasizmi? Bo'ladi sizlar ham. Manda bir odatlarda keyin Damas'ga chiqqaninglarda birorta tanishinglarmi yo bir yaqiningizlar chiqib qolsa qachon o'sha tushsa keyin o'shandan keyin ichishga harakat qilib ko'rasizlarmi? Bo'lmasa sizlar hali 2 kishilik agar to'lov birpasi hisob kitob qilasizlarmi shunaqasi bo'ladimi? Keyin sizlarda ham bo'ladimi hali kimdirdan qarz olib hali qarzingiz olgansizda qarz bergani pulingiz yo'q telefon qilsa telefonni ko'tarmaysiz keyin kimdir bilan gaplashib turganingizda ajdaniga tushsa majbur ko'tarasizlarmi? Shunaqasi bo'ladi sizlarda ham. Keyin do'stinglar hali uxlab yotganingizda do'stingiz kirib hali telefoningizni yoqib uxlab yotganingizni bir esora qilib qo'yaman deydida endi esora qilaman deb rasmga olganda spichkasi yonib ketib qoladimi sizlarda ham? Bo'ladimi shunaqasi? Bu deyarli hammamizni uchrab tursa kerak deb o'ylayman-da. Mandagi bor kundalik hayotimizda uchrab turadigan voqea hammamizni uchrab tursa kerak deb o'ylayman. Menda hozircha shular Salpat stand-up sahnasi sizlar bilan Doniyor Ismoilov. Rahmat. Kattakon e'tiboringiz uchun. Salomat. Rahmat.